Turmush qurish yoshidagi qizlar turmush qurayotganlarida yigitlarni mashinasi yoki uyi borligiga emas, birinchi o'rinda ular yosh bolani qanchalik sevishligiga e'tibor beringlar. Shu maslahatni doim turmush qurayotgan jiyanlarimga berardim. Yusufning qizi asaridan keyin bu narsaga yana bir bor ishonchim komil bo'ldi. Chunki yosh bolani sevadigan yigitlar ertaga nima bo'lsa ham oilada farzandlari uchun turib beradi. Farzandlari uchun ajrashib ketmaydi. Hamma duch kelgan narsa yoki sabab uchun. Farzandlari sersavolligidan asabiylashib ovozingni o'chir deydigan onalarimiz, agar farzandlaringlar Yusufning qizi kabi gapirishga qiynalsa nima qilgan bo'lardinglar? Yusufning qizi kabi tanasida dog'lar bilan tug'ilsa nima qilgan bo'lardinglar? O'zi aslida mana shu yerda yana bir isboti bo'ldiki, haqiqiy qahramon onalar yoki otalar bular bir nimani hayotda qoyillatib qo'ygan emas, o'sha kasal farzandi uchun yillab turib bergan insonlar haqiqiy qahramon, haqiqiy hayotda bir narsani eplab qo'ygan ota-ona hisoblanadi. Asarni eng menga yoqqan jihati, Yusuf o'zi aqlan biroz orqada qolgan bo'lsa ham, qiziga nafaqat chiroyli bolalik xotiralarni bera oldi va yana ilm berish bola uchun naqadar muhimligini, o'sha ilm orqali har qanaqa muammoga ega bo'lgan bola ishonchi o'ziga oshib, vaziyatlardan to'g'ri chiqib keta bilishligini isbotlab berdi. Bolalik travmasi yo'q deb hozirgi kunda ayniqsa vayinchilar ham hattoki hazil qilib kulib chiqishyapti, lekin mana shu aynan bolalik travmasi sababli bolalarda nafaqat asab tizimlari kasalliklari, nafaqat tutqanu, hattoki joniga qasd qilishgacha olib borish holatlari mana shu asardan o'qib ko'rishingiz mumkin. Faqat va faqat o'z ustida ishlash, o'zini rivojlanishi uchun harakat qilayotgan onalar uchun ham bu asar juda ham chiroyli signal yuboradi. Ya'ni agar vaqtida farzandingizga yetarlicha e'tibor bermasangiz, u bilan yetarlicha suhbatlashmasangiz, bu narsaning oqibatlari Yusufning qizi asarida bir misol qilib keltirilgan.